Xullas, bolam, Go'zalni buviniki qishloqqa borib tashlab kelasan. Xo'p. I, Buvi, man qishloqqa bormayman. Nimaga bormaysan? Sendan kim so'raydi, borasanmi, bormaysanmi deb? O, xavotir olma. Men o'zim seni o'sha yerda защита qilaman. I, siz mani ojiza ko'ryapsizmi? O'zimni himoya qila olamanmi? Yo'q, ey. U yerda qo'ylar bor, tishlaydi. Qo'y tishlaydimi? Lo'q ko'ryapsiz mani? Ha, bo'pti, qo'ymas. Buvimchi, sanga o'xshaganlar mazasini qochirib qo'yadi. Buvingiz, man buvingizni mazasini qochiraman. Javobmi? Buvingizga dam beraman. Nima? Sanmi? Ha. Yo'q, ey. Ha. Javobmi gapingga? Javob. Bo'pti, yur, qani ko'ramiz. Bo'ldi, ketdik, man kiyinib chiqay hozir. Bor, kiyinib chiq. Buni sal maqtab qo'ysangiz, o'zi yugurib ketadi. Qanaqa borganini bilmay qoladi. Ehtiyot bo'linglar, bolalarim. Buni shunaqa tarbiya qilmasam, boshqachasiga iloji yo'q. Taltaytirib yubordim o'zim. Baribir seni o'zingga ham kerak buni yaxshi tarbiyasi. Ertaga o'zing yoningga boradi bu kelin bo'lib. O'zi buni-chi menga shu tarbiyasizlik yoqadi. Voy, bunisiga ham bir nima bo'lgan. Manga qara. Salla o'zi bir-biringga mos salla, bilasanmi shuni? Ikkalingda ham ozgina kamroqmi deyman, bolam. Man tayyorman. Bitta duo bering, ketamiz. Yoshlik sani o'ylamagan kim, ertaklarda so'ylamagan kim, qariganda o'ylamagan kim. Arzuw edýän agalar, bir gowy dostum bolsa, bir gowy dost. Nima balo bu qo'shiq, nima deyapti? Bilmayman, man ham tushunmayman so'ziga. Maza qilib o'ynab ketyapsiz-ku? Go'zal, biza hozir qishloqqa ketyapmiz. Qishloqni odamlariga ashulani so'zi muhim emas. Muhimi temp bo'lishi kerak. Duqun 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 bo'lsa, maza qilib o'ynashadi. Endi san sushi yeb yurgan qiz qayerdan ham bilasan bularni? San ham tayyorlanib tur, borgandan keyin to'yda o'ynaysan. Yo'q, o'ynamayman man, rahmat. Voy, nimaga o'ynamaysan? O'ynaysan. Ayol kishini o'ynagan kuni o'lgan kuni. A, yo'q e. Ha. Chunki erkak kishilarga bu gap ta'sir bo'lmay qoldi. Ha. Bitta narsa so'ray. Buvingiz rostdan yomon ayolmilar? A, voy, buvimchi shunaqa jahllari yomon. Bitta ko'zlari ko'rmaydi. Bunda ano qaroqchilarni dumalog'i bo'ladi-yu, shunaqa taqib oladilar. Rostdan. Burunlari singan, yoshliklarida boksyor bo'lganlar. A? Quloqlari ham nos singan, борец bo'lganlar, chempion bo'lganlar. Ey, yo'q, menga qarang, orqaga qaytayman, bormayman buvingiz uyiga. Yo'q, e, o'tir. Ketaman man, tushib qolaman, Yo, yo, to'xtating borasan. mashinani. E, jim, jim, Ey, o'tir, jim. ketaman. Yop eshikni. Voy. Yop, jim o'tir. Hazillashdim, bo'pti. Unaqa emaslar bu. Bitta ko'zlari ko'rmas, ikkalasi ham ko'r. Unda tushib qoling. Ya, o'tir, hazillashdim, bo'ldi. Man siz o'rtog'ingizmanmi, hazillashasiz man bilan? San tayyor tur. Ertaga bam manga teganingdan keyin mana shu qishloqda yashashingga to'g'ri keladi. Sizga tegaman deb kim aytdi? Qishloqda yashayman deb yana. Tegmaysanmi? Hech qachon. Man Yevropada yashayman. Mabodo taqdir taqozosi bilan qishloqda yashashingga to'g'ri kelib qolsa, yashirmiding? Yo'q, taqdirni o'zgartirardim. O, san unaqa dema. Ota-bobolarimiz aytgan, nonni katta tishlasang tishla, gapni katta gapirma deganlar. O'zingiz ham ota bobo bo'lib qolibsiz. Yo'q, e. Ha. Ha, ko'ramiz hali.